Zarba yo'llanadi va darvozabon qaytara olmaydi. Kilian Mbappe topdi. Qaytyapti Fransiya. Makron o'rnidan turdi. Voy. Koman, Koman. Kumanga o'xshab. Ha, nomlar hechqisi yo'q. Yana bitta hujum. Mbappe zarba. Gol! Kilian Mbappe! Uy dahshat! Yettinchi gol. Uzrlar boyagi gaplar uchun ha. Messidan o'tib ketyapti. Bitta penalti. Super поворот. Motsart konserti qoldiriladimi deyman. Bunaqa ssenariyni bilmadim. Jeyms Kemeron ham o'ylab topa olmasdi. Ha, chunki cho'kib ketganda Titanik, cho'kib ketgandan keyin chiqmagan. Hozir chiqdi bu Titanik qayta. Zarba! Gol! 3-3! Odammassan, Kilian! Odammas bu Fransiya. Dot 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 dot. Nima qilyapti? Bu qirollar jangi she'rda aytilgan.